Zamzam TV'de Asaddi obunachilar uchun shunaqa 30 bor Qur'oni Karimni ko'rishlariga ham arabcha, ham kirilcha tarjima tafsirlari bilan qo'yilgan holati, shunaqa chiroyli islomiy sog'amizni xarid qilgan birodarlarimizga 30 foiz chegirmalarimiz bor. Zamzam TV 1.5 yosh munosabati bilan chiroyli aksiyalarni boshladi. Xarid qilgan birodarlarimizga O'zbekiston Qoraqalpog'iston Respublika aro dastaki bepul holatda manzillarga yetkazamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. As-salatu was-salamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saodatning yana bir sababi, 6-chi sababi birovdan shukrni kutma. Birovdan rahmatni kutma, qiyan yaxshiliging uchun. O'zi hozirgi kunda savob qilib bo'lmaydi. Bu gap odamlardan qilgan yaxshilik uchun minnatdorchilik kutayotgan odamdan chiqadi. Musulmon odamdan hech qachon bunaqa gap chiqmasligi kerak. Chunki u mukofotni Allohdan kutadi. Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa bitigha wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Abu Bakr Siddiq haqida nozil bo'ldi bu oyat. Uning huzurida taqvodor Abu Bakrning huzurida hech kimga qaytariladigan yaxshilik yo'q. Ya'ni Abu Bakr Siddiq kimga yaxshilik qilgan bo'lsa, kimga ifoq ehson qilgan bo'lsa, illa bitigha wajhi rabbihil a'la. Oliy bo'lgan Robbini yuzini ko'zlab qildi. Odamlardan kutmaydi. Wala sawfa yarda. Va o'zi ham yaqinda rozi bo'ladi. Parvardigorni jannatga kirganda rozi bo'ladi. Birodarlar, biz bironta bir xayrli ishni qilsak, bironta bir savobli ishni qilsak, odamlardan qaytishligi uchun qilmaymiz. Ma'qulmi? Alloh azza va jalla bandalarni yaratdi. Bandalar Rob subhanahu va taoloni zikr qilishlari uchun, Parvardigorlariga shukr qilishlari uchun. Lekin odamlarning ko'pchiligi buni o'rniga Allohdan boshqaga ibodat qilishdi, Allohdan boshqasiga shukr keltirishdi. Chunki odamlarning ko'pchiligining tabiatida nonko'rlik, noshukrlik, kufron ne'mat degan narsa bor. Odamlarda ko'pi nonko'r bo'ladi. Agar birodar sen shunga o'xshagan odamlarga ro'baro bo'lsang, shunga o'xshagan odamlarga saxovat qilsang, ihson qilsang, yaxshilik qilsang, uni bilishmasa, qadrlashmasa, past sanassa, unutishadigan bo'lsa, bu ham yetmagandek, seni shuncha yaxshiligingdan foydalanib turib, senga adovat qilayotgan bo'lsa, gina kudurat hasad qilayotgan bo'lsa, adovat quroldan senga qarata toshlar otayotgan bo'lsa, xafa bo'lma. Sen ularga faqat yaxshilik qilding xolos. Astagfirullah. Wa ma naqamu illa an aghnahumullohu va rasuluhu min fadlihi. Ular munofiqlar deydi Alloh Qur'onda. Faqatgina Alloh va uning payg'ambari ularni o'z fazli karamidan boy badavlat qilib qo'ygani uchungina Alloh va rasulini yomon ko'rishdi. Munofiqlar nima uchun yomon ko'rishdi? Yaxshilik qilib qo'yilgani uchun. Albatta har qanday odam bilan gaplashib o'tirsangiz, hayotida shunga o'xshagan nonko'r odamga uchraganligini gapiradi. Falon ishlarni qilganman, falon deb bir yaxshiliklarim foydam tekkan, lekin u menday qilib ketdi. Ota o'zini o'g'lini unib o'sish uchun hamma narsani muhayyo qilib berdi. Yedirdi, ichirdi, kiyintirdi. Bolam uxlasin deb o'zi uxlamadi. Bolamni qorni to'ysin deb o'zi och qoldi. Bolasi rohatlanish uchun o'zi mashaqqatga kirdi, ta'lim tarbiyasiga e'tiborli bo'ldi. Bola ulg'aydi. Bilagiga quvvat kirdi. Bo'yi cho'zildi. Mana endi kuch-quvvatga to'lgandan keyin otasiga quturgan itdek tashlanadigan bo'ldi. Otasiga bepisand bo'ldi. Ota uchun turgan bitgani mashaqqat bo'ldi. Shunday qilib bu bola otasiga, qiblagohiga oq bo'ldi. Qarang, o'zini otasiga oq bo'ldi. Otasiga nonko'r bo'ldi. Nima uchun? Chunki tabiatida mana shu nonko'rlik degan sifat bor. Buzuq, noshukr, nonko'r tabiatli odamlarga qilgan yaxshiliklaring kuyib ketadigan bo'lsa, birodar, xotirjam bo'l. Bu qilgan ishingning mukofotini xazinalari bitmas tuganmas bo'lgan Allohning huzuridan umid qil. Ajri savoblarni kutgin. Biz bu gaplarimiz bilan shunaqa yomon tabiatli odamlar bor, shuning uchun ularga hech qachon yaxshilik qilmanglar, umuman yaxshilikdan to'xtanglar demoqchi emasmiz. Aslo. Biz bu so'zlarimiz bilan
ana şu yaxşiliklarni qilganingizdan keyin odamlarda minnatdorchilik, shukr, rozilik kemirgan bo'lsa, xafa bo'lmang. Chunki shunaqa odamlar borligini eslatib qo'ymoqchimiz xolos. Birodan minnatdorchilikni kutma. Birodan shukrni kutma. Kutma birodan yaxshilikni. Shunda ular nonko'rlik qilsa, xafa bo'lmaysan, chunki kutmagansan, shunga tayyorsan. Yaxshiligini qadrlashmasa, xafa bo'lmaysan, tayyorsan, bilasan odamlar tabiatini. Endi mabodo birontasi seni minnatdorchilik bildirib qoladigan bo'lsa qilgan yaxshiligingga, bu narsa sen uchun surpriz bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Shu yerda. Siz yaxshilik qilib turib, o'zingizni xuddi mana yonib turgan lampochkaga qiyos qilib oling. Lampochkaning ichidagi volframi qizib yorishadi, yonadi, tashqariga issig'i ham, yorug'i ham tegadi, lekin uni o'rab turgan shishasi unga shamollarni, boshqa narsalarni ta'sirini yetkazmaydi. Uni ishi yonish, yorug' tarqatish, isitish. O'zini ishini qiladi, ustidagi shisha unga tashqaridan bo'ladigan ta'sirlarni to'sib turadi. Yaxshilik qiloring, yorug'ingiz chiqsin, issig'ingiz yetsin, odamlarga manfaatingiz yetsin, ulardan keladigan narsaga parvo qilmang, birodar. Yaxshilikni Allohning yuzi uchun qiling. Shunda har qanaqa holatda ham siz nimada bo'lasiz? Siz yutuqda bo'lasiz. Qilayotgan yaxshiligingiz faqat Allohning roziligi uchun bo'lsin. Yaxshilik ko'rgan odam nonko'r bo'lsa xafa bo'lmang. Chunki siz kim uchun qildingiz? Alloh uchun. Undan qaytish uchun emas. Astagfirullah billah. Wa ma as'alukum alayhi min ajr. In ajriya ila rob illa ala robbil alamin. Men degan payg'ambarlar. Bu da'vatim uchun sizlardan ajr mukofot so'ramayman. Meni ajr mukofotim faqat barcha olamlarning parvardigori bo'lgan Allohning zimmasidadir. Musulmon odam odamlardan kutmaydi. Astagfirullah. Qul ma sa'altukum min ajr. Ayting, men sizlardan bironta bir ajr mukofot so'rayotganim yo'q. Fa huwa lakum. Ya'ni men sizlardan biron bir ajr mukofot so'ramasman, shu mukofot sizlarga bo'lib qolaversin. In ajriya illa alalloh. Meni ajrim Allohning zimmasida. Va huwa ala kulli shay'in shahid. Alloh barcha narsaga guvohdir. Demak, yaxshilik qiling, bandalardan kutmang. Shunda qaytmasa, tayyorsiz bunga, mabodo minnatdorchi qaytib qolsa, bu sizga surpriz bo'ladi. Undan tashqari Allohga hamd sano aytgan birodar sen. Chunki seni Alloh taolo muhsinlardan qildi. Seni Alloh taolo ato qiladiganlardan qildi. Ana ularni esa ulardan qilmadi. Allohga hamd ayt birodar. Chunki bergan qo'l balat bo'ladi, olgan qo'l past bo'ladi. Alloh seni oliy qo'llardan qildi. Kutma minnatdorchilikni. Astagfirullah. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa wala shakura. Biz sizlarni yolg'iz Allohning yuzi uchun taomlantirurmiz. Sizlardan bu ishimiz uchun biron mukofotni ham, minnatdorchilikni ham kutmasmiz. Bilasan Alloh uchun qilish kerakligini. Bilasan odamlarda aksariyati nonko'r, noshukur bo'lishini. Bilib turib, ba'zida xafa bo'lib qolasan odamlarga. Qaraya deydi. Rossiyadan kelayotgan odamlar, o'sha Rossiyada yashayotgan odamlar uni mashinasiga o'tkazib, aeroportga olib kelib kuzatib qo'yadi. Endi hali o'zini yurtiga kelib olgan telefon qilib turib, rahmat birodar, yetib oldim deb telefon qilib qo'ymaydi. Bolada qo'l ko'tarib qo'yamiz shunga duch kelganlar. Ya'ni o'zingizlar ham kelib, men yetib oldim deb rahmat aytmaganlar qo'l ko'tarib qo'yamiz. Yine nerede adam, işte Rusya'dan sizi kuzatıp koyan adam hap oladı. Bırak ziyeti aldın, dıp koymadı ya, deydi. Ana, eğer siz işte nerede Rusya'daki adam bulsanız, kütmeyin şunu. Eğer siz Allah için kıyken bulsanız, kütmeyiniz onu. Doğru mu? İnsan, tabiatı da, bana şu nankörlük, naşkürlüğü de genelse buladı. Çünkü tayyar türeyli buradalar. O okuyu kısa, bir kembağal kişi, bir kambag'al kishi qarzga botib ketdi. Ishlari to'xtab qoldi. Boshi qotdi. Nima qilishini bilmasdan shuni bir mushkulanishda turgan paytda eski do'stlardan bittasi qo'ng'iroq chop qoldi. Hol-ahvol so'radi. Bekar ekanligini eshitib turib bu do'stini aytdiki, menga bir ishonchli odam kerak.
bir iş bor, senga ishonaman, menga ishlamaysanmi dedi. Boya kambag'al nima ish qilaman dedi. U do'st aytdiki, ofisda o'tirasan kechgacha, senga har kuni 100 ming so'm pul olib berishadi. Seni ishing olib, sanab, tahlil, tartibga keltirish va kechki payt men borganimda yarmini menga berish, yarmini o'zingga olib qolish dedi. Mana shu ish dedi. Zora ko'ndi, ozgina vaqt o'tdi, ishini bajaryapti. Keladi ofisga, kechki payt pulni olib keladi, o'tirib tekis qilib tahlil sanaydi, qabul qiladi, ikkiga bo'ladi-da, yarmini bu do'stiga beradi, yarmini o'ziga oladi. Qazlar uzilishni boshladi, ozgina vaqt o'tgandan keyin ishlar oldiga qarab yurdi, puli tabiiy ko'paydi, mashina oldi, uylarini to'riladi, birar yil vaqt o'tdi. Keyin o'yga to'lib qoldi. Siqilib qoldi. Kayfiyatlari yomon bo'lib qoldi. Ayoli buni sezib turib, "Nima bo'lyapti sizga?" dedi. Deganida aytayaptiki, "Hayotim og'ir edi. Mana endi hammasi yaxshi bo'lib ketdi. Har kuni ishga kelaman, pulni olib sanayman, ikkiga bo'laman, yarmini unga beraman, yarmini o'zim olib qolaman," dedi. Xotini, "Yaxshi-yu ishingiz. Buni nimasi yomon? Nimaga qayg'uryapsiz?" desa, "Men bitta narsaga hayronman," dedi. "Men bitta narsaga hayronman. Axir nima uchun pulni yarmini unga berishim kerak? Tabiatida nima bor? Nonko'rlik bor. O'sha 2000 so'mga ishlashlikka rozi edi oshnangiz. Birodar, 2000 so'mga ishlayotdi. Keyin ish yurib, 2000 so'm ko'zga pul bo'lib ko'rinmay qo'ydi. Chunki tabiatida nima bor edi? Nonko'rlik bor edi. Ma'qulmi? Demak, birodarlar, nonko'rlik, noshukurlik insonning zaifligini bir ko'rinishi. Bir inson noshukur, nonko'rmi? Demak, tabiati zaif, tabiati nochor. Ammo oliy janob insonlar tabiati zaif bo'lmaydi. Oliy janob insonlar nonko'r bo'lmaydi. Demak, pastkash odam ekanmi bu? Undan xapoma. Bunaqalar haqida Alloh taolo nima degan? Alloh azza va jalla bunaqa nonko'r odamlar haqida nima degan edi? Astagfirullah. Va iza massal insana durru da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima. Qachon inson zotiga biron ziyon musibat yetsa, yotgan holida ham, o'tirib ham, turib ham bizga duo iltijo qiladi. Ishi tushganda duo qiladi Allohga. Allohni eslaydi. Falamma kashafna anhu durrahu, qachoniki biz uni ustidagi zararni ko'tarsak, marroka allam yaduna ila durrin massa. Go'yo hech qachon o'zga zarar va musibatdan bizga iltijo qilmagandek yuzga kirib ketur. Kadalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Isrofgarlarga qilgan amallari mana shunday chiroyli qilib ko'rsatib qo'yildi. Kemaga chiqishdi. Ana shu mushrik qavm. Dengiz to'lqinlanib kema cho'kishga yaqin bo'lganda xolis Allohga duo qilishdi. Barvardigor, esalomon bizni quruqlikka chiqarsang, senga shukr keltiruvchilardan bo'lamiz. Alloh taolo ularni quruqlikka esalomon chiqargandan keyin xuddi Allohga duo qilmaganda yana mushrik holda ketishdi. Jihodda shahid bo'lgan musulmonlar haqida Amir al-Mu'minin Umar ibn Xattob so'radi. Kimlar edi o'tib shahid bo'lgan odamlar? Falonchi, falonchi, falonchilar, yana siz tanimagan, bilmagan kishilar deb javob berildi. Shunda Amir al-Mu'minin ko'zlari yoshlanib turib, lekin Alloh ularni taniydi dedi. Ma'qulmi birodar? Sizni qilgan yaxshiligingizni Alloh biladi. Agar odamlardan qaytmasa xafa bo'lmang, chunki insonlarning tabiatida mana shu nonko'rlik, noshukurlik bor. Bir solih odamning uyiga ikkala ko'zi ko'r bo'lgan tilamchi kelib hojat so'radi. Eng qimmat taomni olib chiqib hali ko'rdi qo'liga berdi. Eng qimmat ovqat. Qattiq non bersa ham bo'laveradi. Shunda bu solih kishining ahli, "Ha bu ko'r odam unga nima berganingizni bilmaydi-yu" deganida, "Lekin Alloh biladi-yu" dedi. Modomiki qilgan yaxshiliklaringizni Alloh bilishiga iymoningiz komil ekan, bas odamlardan mukofotni kutmang. Bir odamga qalam hadya qilsang, keyin shu ahmoq odam seni shu qalam bilan ustingdan yumaloq xat yozsa, xafa bo'lma. Sen bergan shu qalam bilan seni masxara qilib bir she'r yozsa, haji yozsa, xafa bo'lma. Oqsab ketayotgan odamga tayanib yursin, qo'y poyini haydasin deb bir tayoq bersang,
bir gün gelip şu tayağı bulan başını vurup yaradıken olsa bundan hayran bulmayın. Çünkü innel insane li rabbihi lekanud ve innehu ala zalika leşehid. Çünkü insan Rabbisiga nankör, naşkür ve özü bunga guvoh. Allah'ını şunca son sanaksız nimetlerini körüp durup hem Allah'ın nankörlüğü kıyanıdan keyin sen kıyan yaşlılığını bilmese nemege hafa bulasan. Şu orunda bir saval tuğladı. Biz köprak nemeden hafa oluşumuz gerek. Adamlarda nankör, naşkürlüğüden mi? Ya ki adamlarda tabiatını bilmegenliğimizden mi? Kaysanızdan köprak hafa oluşumuz gerek. Ulardı naşkürlüğüden mi? Ya ki özümüzü bilimsizliğimizden mi? Özümüzü bilimsizliğimizden hap olaylık. Çünkü bunu tuzatsa boladı da. Bana böyle olduk. Adamlardan kayıtçı kütülmeseken bu oldu. Ulanı tabiatını özgürtüremiysen. Lekin sen özünü özgürtüremiysen. Ne makamagin birader? Adamlardan rahmetini, adamlardan minnettarçını kütmegin. Çünkü nankörlük kefeneye oranı olgen insanlar Allah Ta'ala'nın son sanatsız atak bugün nimetleri gel ki naşkürlükle yaptı mı? Şimdi sen bilen min ulardan ne makamagin gerek. Ular sen bilen menge kendi muamelada buluşmak gerek. Şunun için birader, yakşılığını kıl, Allah'dan acını küt, buradan şükürünü kütme. Saadetin sebeplerinden altıncısı, buradan şükürünü kütme. Akulu kavli hada, ve estağfirullah li ve lekum, inna Allah ve melaketuhu yusalluna ala nebi, ya eyyuhallezine amanu sallu aleyhi ve sellimu taslima, ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.